har kuni men trenovka qilaman. Sog'lom hayot sog'lom qarorlardan boshlanadi. Bugun men sog'lig'im haqida qaror qabul qildim. Qon topshiryapman. Oyivi bor yo'qligini bilish uchun. Bu oddiy va tez jarayon. Hech qanday og'riq, hech qanday uyalish, faqat mas'uliyat. Men sportchiman, bu sog'lig'imni statusini o'rganib keldim. Men qon topshirdim va to'g'ri qaror qildim. Oyivi haqida gapirishdan qo'rqma. Bu haqda gapirish bu kuch. Test topshirish o'zining va yaqinlarning uchun g'amxo'rlikdir. Biz bilan hamkorlik qilayotgan yoshlar o'rtasida mana shu o'yin infeksiyasini tarqalishini oldini olishga biz shu chempion sportchilarimizga yuzlanyapmiz. Ular bizga hech qanaqa e'tirozsiz kelib biz bilan mana yoshlar o'rtasidagi profilaktik ishlarga yordam beryapti. Minnatdorchilik bildiramiz. Sog'lom hayot sog'lom qarorlardan boshlanadi. Men qon topshirdim, sen ham qon topshir. Biz o'yinga qarshimiz.